Assalomu alaykum hurmatli tadbirkorlar. Ruxsat bersalaring navbatdagi qabulimizni boshlaymiz. Vaqtlaring ko'p olmaymiz. Qodirova Xatijaxon Abdulmuttalovna, siz o'zi nima muammo bilan, nima masala bilan kelgansiz? Men o'zim tadbirkorligimni yo'lga qo'ymoqchi bo'lib murojaat qilganman mahalladan keliga. Imtiyozli kredit asosida ish boshlamoqchi edim mahallamizda. Shunga murojaat qilganman. Qanaqa yo'nalishga? Tikuvchilikka. Tushunarli. Ular tartib qoidasini bilasizlar, kreditlardan foydalanishdi, qanaqa tartibda qaytarishdi, nima maqsadlarga ishlatilishdi. Tushuntirishdi. Yo'l o'rgangansizlarmi? Kadrlarni ko'rib chiqib, imkon qadar menimcha bu opamizdan o'z tadbirkor, eski tadbirkorlarimizdan bo'lsalar kerak. Eski mijozlarga yaqinda yordam berasizlar, bitkizib o'sha vaqtda qaytarib, maqsadga ishlatsangiz, o'zingizga ham kelajagingizga shu nimaga foyda bo'ladi. Qanaqa muammo bo'lsa yordam berishadi.